kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 72 test ekvimoar nisbatda olingan x2 va y2 reaksiyadan x 2 y3 modda hosil bo'ldi 2 mol modda ortib qoldi bunga ko'ra necha mol x2 y3 olingan demak reaksiya yozamiz Xo'p. Normal moddalar reaksiyaga kirishgan va ushbu tarkibli modda hosil bo'lgan tenglashtirishimiz mumkin indekslardan foydalanib hop koyamız, koyamız, va, yem, demek, bu yerga ikki qo'yamiz bu yoqqa uch qo'yamiz va x ikkini yoniga ham ikki qo'yamiz demak ushbu ko'rinishda reaksiya tenglashdi ikki mol evimaylar nisbatdan olingan deb aytyapti reaksiyada demak ekvimaylar degani teng mol degani teng mol degani bu evi moylari degan. Xo'p. dastlab demak moddalardan 3 mol olingan deylik ha yo'q nechta moyl olingani noma'lum hozircha aytaylik x mol olingan deylik ikkita moddadan ham x mol olingan 2 moliga 3 moyl reaksiyaga kirishadi va ikki mol mana bu moddadan hosil bo'ladi bu yerda ko'rib turibmizki mana bu x moddadan kam reaksiyada ishtirok etadi agar bu moddadan uch mol ishtirok etgan taqdirda bunda ikki mol ishtirok etadi bu ham ikkalasi ham bir xil mol nisbatida bo'lsa masalan x molga x mol olsak ekvimalar degani uchun bir xil molda olsak x moddadan ortib qoladi ortib qoladi chunki kam ishtirok etadi uch mol bundan ishtirok etgan paytda yd bundan ikki mol ishtirok etadi shuni hisobiga demak x ortib qoladi ho'p masalan hisoblab ko'rishimiz mumkin hozir bu yerda buni qancha ishtirok etganini hisoblab chiqamiz agar ikki mol x moddaga uch mol y reaksiyaga kirishsa y ni x moliga nechi mol x reaksiyaga kirishini hisoblaymiz bunda ikkini ga ko'paytiraman va uchga bo'laman o'shanda ikki taqsim uch ik kelib chiqadi 2 taqsim uch degani bu nol butun oltmish olti degani va 1 taqsim uch x ortib qoladi reaksiyadan 1 taqsim uch x ortib qoladi va mana shu ortib qolgani bu ikki molga teng degan. demak 1 taqsim uch ortib qolgan bo'lsa endi buni ishlanadi bu x barobar bar. bu bayaqa, bu yoqqa teskarisiga bo'lib o'tadi demak 2 ko'paytirilgan 3 taqsim 1 ni yozmasak ham bo'ladi o'sha uchun 6 chiqadi x barobar demak 6 mol dastlab ushbu moddalardan ikkalasidan ham 6 mol olingan ekan olti mol mana bu moddadan olingan endi 6 ni 2 ga ko'paytiraman 12 3 ga bo'laman 4 mol ishtirok etgan ya'ni 2 taqsim uch x bu 4 ga teng bo'ladi 4 mol ishtirok etgan va bu yerda 2 mol ortib qolgan ya'ni 1 taqsim uch x bu 2 ga teng bo'ladi 2 molga demak ushbu moddadan qancha hosil bo'lishini topishim kerak 6 ni 2 ga ko'paytiraman proporsiya qilaman va 3 ga bo'laman 12 ni 3 ga bo'lsam demak 4 mol kelib chiqadi ushbu moddadan to'rt mol reaksiya natijasida hosil bo'lgan bu, bu b javobi bo'ladi